o'ynaydi. Nasaf uchun mana bu arena begona emas. O'tgan mavsum yakunida O'zbekiston Kubogi finalda aynan Buxoroda Nasaf ya mezbonlarning tarkib va taktik joylashuv sxemasi ko'rsatilmoqda. Ubaydullayev, Qotaxonov, Qulayev, Eshmurodov, Aliqulov orqa chiziqda, Nasrullayev, Minov zarbaga chog'landi, pas bermoqda darvozabon Abduvohid Ne'matov, To'g'moyin Mirza Eminov 15 Obid Jo'raboyev vaziyatni siz takroran tomosha qilishingiz mumkin. Eminov birinchi tur qahramonlaridan biri. Oybekning holati ham yaxshi. O'zbekiston Kubogini final uchrashuvini joy tarzda o'tkazgan edi. Hozir to'qnashuv bo'layapti. Takroran ko'ramiz mana. Rozumboy Ahmedov birinchi bo'lib to'pga yetib keldi va balandga ko'tardi. Sunuddin va Sherzod o'zaro to'p uchun. O'zaro emas, endi bitta nuqtada qo'pollik yo'q, davom etsa bo'ladi. Siddiqov, Sherzod Nasrullayev o'ng oyoqda zarba amalga oshirdi, anchagina xavfli chiqdi. Fayzullovbek jo'nadi. Maydonni ko'rish Eminovda. Azimov mana bu folni ishlatdi. G'olib G'aybullayevga nisbatan. Aynan tayanch oyoqqa zarba. G'aybullayev. Qo'pollik qayd etgan hakamning qarori bo'yicha G'aybullayevga nisbatan. Vaziyatni o'zingiz takroran ko'rdingiz. Yapti. Jasur Razimov xatoga yo'l qo'ydi, to'pga yetib bora olmadi. Xo'p. Azimovning sariq kartochkasi bor. Suhrob Nurulloyev. Suhrob yana bir yurishni amalga oshiradimi? Bu safar qo'pollik bor. Hop, ko'raylikchi. Ha, oyoqni qo'ygan ekan Juman Qosiyev. Damir vaziyatni takroran tomosha qilamiz. Hasanov, Toshpo'latov va Ahmedov, keyin Prob Nurulloyev. Birinchi urinish. Eslatib o'taman, Aziz Omonov uchun Nasaf safidagi ligamizda uchun. Hop, vaziyatni ko'raylikchi. Aliqulov jarima maydoniga pas. Oybek Bozorov. G'olib G'aybullayev yana jarima maydoniga to'p yetkazib berildi. Bosh bilan yo'llangan zarba xavfli chiqdi. O'yindan tashqari holati yo'q ekan. Gol bo'lishi mumkin edi hozir Muhammadovning mana bu zarbasi. Lekin hali o'zini to'liq ko'rsatgani yo'q Omonov. Bu galchi, bu gal aniq zarba, darvozabon yana bir urinish va Husniddin Aliqulov dastlabki zarbada to'pni qaytardi. Azizbek yo'q, G'olib G'aybullayevning zarbasidan keyin to'pni qaytardi. Birinchi bo'lib Husniddin Aliqulov to'pga yetib. Jasur Hasanov boshini qaytarishmoqda. Suhrob Nurulloyev yuqoridan bu safar va to'g'ridan to'g'ri zarbadan keyin Soibov zaxirada bor. O'yinchilardan Alibek Davronov, Jo'rabek Mannonov, Shohmalik Komilov qo'riqlashyapti. Mana bu pas xavfli bo'ldi, to'p qoldi. Davom etyapti, uchinchisi ham start olganligi haqida ma'lumot berildi. Toshkentda Paxtakor Navbahor raqobati xatoga yo'l qo'ydi, o'tkazib yubordi. Fol. Azizbek Omonovga nisbatan. Ro'ziqul Berdiyev qanot hakami bilan tortishib ketdi va Berdiyevga ham sariq kartochka. O'rniga hozir markaziy hujumchi tushyapti Buxoroda. Bu tavakkal
Buxoro bu yog'iga ikki markaziy hujumchi bilan o'ynaydi. Qanotga kim o'tadi? Hozir buni ham aniqlab olamiz. Bek zor pas berdi. O'yindan tashqari holat yo'q edi. Kasiyan to'pni o'ziga to'g'rilaguncha to'p maydonni tark etdi. To'p chiziqdan chiqib ketib qoldi. Siddiqovning sarmasida kim? Ha. Aynan ixtiyor Toshpo'latov. Qalqon bo'lgan. Azizbek Omonov zo'r o'ynagan edi. Mana bu nuqtada to'pni qabul qildi. Aylanib oldi. Moslashdi. Va o'ng oyoqda kuchli zarba. Raqibni ta'qib qildi Nexayev. To'p yo'qotmoqda. Umarbek Eshmurodov, Oybek Bozorov, Oybek o'zi kirdi. Keyin esa zarba. Qarang, joy olgan. O'yindan tashqari holat yo'q. Omonov yetib bora olmadi. Ixtiyor markazdan yaxshi pasni amalga oshirdi. Iminov. Oh, zo'r o'ynayapti Iminov. Aldayapti raqiblarini. Cho'zib yubordi, keyin esa yuqoridan pas. Zarba yo'llanish mumkin edi. Ahmedov davom etadi. Rozimboy o'ng qanotga to'pni qoldirdi, o'zi markazga kirdi. Toshpo'latov hozir buxoroliklar jonlanishayapti. Mezbon muxlislar golni talab qilishmoqda. Yuqoridan pas, Kasiyandan zarba. Abduvohid Ne'matov o'z o'rnida. Iminov topni qabul qildi. Raqib uni kutib olayapti. Pas bermoqda, o'tkazib oldi Iminov. Imkoniyat bor. Zarba yo'llash. Markazga ochiq hudud. Oybek pas. Penalti yo'q. Shontra olma turishini so'ramoqda. Tlandi. Ne'matovdan pas. Stoshich. Buxoroda hamma raqib jarima maydoniga yo'l olgan. Darvozabon chiqib kelib mushti bilan urib yubordi. Darvoza bo'sh qoldi. Yana bir zarba bu safar ha. Kasiyan jarima zarbasi ishlab berdi jamoasiga. So'ng hakam ruxsat berdi. Iminovdan pas. Darvozabon ham ichkarida. Zarba ham ko'rdik. Buxoro bugun zo'r o'ynadi. Ayniqsa birinchi taymda yaxshi o'tkazdi. Hakim Fuzayev shogirdlari ammo mezbonlarga bugun omad kulib boqmadi. Ular